Qani, biz rekord kim yangilar ekan? Ko'ramiz. 12 kishini. Aziz do'stlar, sinfdoshlar ko'pgina kelish challengeimiz ana yana g'oliblardan desa bo'ladi. Norin tumanida 40-maktab 2007-yilda. Necha kishi keldinglar? 12 kishi kelishgan. Mana hozir choylarimizdan ichishdi. Xolisona fikrlarini bilamiz. Va yana qaysi maktabdan shuncha sinfdoshlar keladi? Вызов tashlaysizlar? Вызов ekan. Bemalol. Choylari zo'r ekan. Yana kelamiz, a? Hammalarni kelishini taklif qilamiz. Yoqib qolamiz hammaga. Qani, jiyan. Choylar yaxshi. Rahmat Abdulla akaga ham. Hammanglarni kelishini tavsiya qilib qolamiz. O'zimiz Abdulloh o'zi. Haqiqatdan maqtagandaqa bor ekan choylar. Juda yaxshi. Hammalarga kelishlaringni tavsiya qilamiz. Choylar zo'r. Yo'q. Yo'q, hammasi zo'r. 40-maktabdagilarga ham taklif qilamiz yana boshqa yildan. Xudo xohlasa, boshqa yillarimizda ham taklif qilamiz, ko'rib kelishadi boshqa yillarimiz ham.